Bu Crocs 100 mingta aholi menga qarshi videoning ikkinchi qismi. Ana endi videoni boshladik. Xo'sh, biz buni uddalayapmiz. Men sizlarni qiynamoqchi Ovoz chiqib ketdi, o'zrasizlar. Sen o'zingni zo'rman deb o'ylabsanmi? Ha? Buchi? Ana endi sen kim ko'tbaqcha bo'lishni xohlaydi bu? Hammasi. O! Sen nokaut qilding. G'olibimiz uchun sovg'a sen tuvarsan. Endi hamma tuvarga o'xshasangiz kerak. Sen kiyinmagansan. U bu tatuirovkaga Groxga obuna bo'l. Men agar seni chiroyli, agar seni orqangda chizib qo'yilganda edi, agar seni uchta ko'z oynaging bo'lgan edi, agar seni bitta qo'ling bo'lganda edi, mayli qo'yaman. Hop. Mana uni aytuvdim-da men. Hop. Endi biz mana u. Yaxshi, yaxshi. Bu nima bu? Hop. U ana olmaz. Biz uni qo'laymiz. Endi esa qo'laymiz. Bu ko'tara oladimi o'zi? To'xtangchi. Ana qani. Endi sakra. Yana hammangiz sakranglar. Necha kilogrammgacha ko'taradi o'zi? Salgina ishonsa bo'ladi. Endichi aytdim-ku og'ir bo'ladi deb. Mustahkam emas deb. Endi bo'ladi. Endi esa Grok. Menda yomon xabar bor. Axir bu Grox emas. MC Pillagers. O bo'ldi, qornim to'ydi. Mening Pillagers. O total. O Ух ты. Yürür, 124, bormi? 99 ta? 80 ta? Endichi? 40 ta? Ikkita surat. Agar bu sonni aholilar bo'yicha uni uyushtiryapti-ku. Hop, basketbol. U men qo'limga turdi. Endi raq Boymurodlarning joyi Minecraftlarda bo'lsin. Ana u ana. Zo'rku. Men sen bilan birga bir tushmoqchiman. Sen meni ustimdan kulyapsanmi? Hop, men sen bilan yutqazishing kerak. Aytdim-ku yutqazishing kerak. Endi men sen bilan merch o kiyim ishlab chiqarilyapti. Yaxshi. Bu bunga hech nima o'tmaykan-ku. O'qchi, mingta o'qchi. Agar bomba otsakchi bu yoqqa ke o'tmaydi hech nima. Xo'p. Unda uy pastga suyukchasiga otdim men. Groxning tovarlari isin uni ana o'zini ochmagansan. Groxning tovarlari. Sen uni o'zingga qaratib olgansan. Men o'zim qilaman endi. Jim tur. Og'zingni yop. Groxning tovarlari. Og'zingni yoptir. Groxning tovar. Ey sen. Endi hech nima qila olmaydi. Uxti. Endi reklama. Ey, seni beting tushakka o'xshaydi. U o'zi kim o'zi bu? Hop. Men hojatxonaga kirmoqchiman. Bu mumkin emasmi? Nima? Men bunga kirishim kerak. Tura qol bu yerda. What the fuck? To'g'riga deyapti. Mayli. Oho. Diskoteka, diskoteka qilishyapti. Bu kim o'zi? Agar bu miya, axir bu miyasi yo'q, qaroqchi-ku. U ikkitasi, u yaxshi raqs bo'yicha. U uxlab qoldi. Iltimos, boshqa bunday qilmagin. Oho. Endi senga sovg'a bor. Rahmat. Diskoteka qilamiz. Yo'q, mening o'lmaganimni bilib qolishibdi. Qochinglar bu yerdan. Ye, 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 ye. Arolatlaringni ishlatinglar. Ye, qoch. Nima uchun sen yetib olding? Yo'q, yaxshi. U yaxshi, yo'q, chiq, chiq, chiq. Yordam berishimiz kerak. Yaxshi, unga yordam berishimiz kerak. Xo'p. Men hammangizni eshityapman. Hozir bitta, ha. O'l. Yaxshi, yaxshi. To'xta. U seni ko'r deb aytdi. Xo'p. Chiqish i. Xo'p, yana tekshirib bera olasanmi? Men sen uchun afsusdaman, senga dastxat qo'yib beraman. Yana tekshirib ko'ra olasanmi? Men senga ko'rinmaslik damlamasini beraman. I. Men Crocs'ni o'ldirdim. Mana o'sha muttaham. Xo'p, men bu yerdan bu yoqqa o'ta olishim kerak. Men Crocs'ning kiyimini yomon ko'raman. Nima deding? Qoch, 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 qoch. O'p, chiqdim. Ey, sizlar menga yordam beringlar. Men sizlarga oziq-ovqat beraman. Kechirasizlar. Endi oziq-ovqat yo'q. Yo'q, lekin men sizlarni yoqtirib qolgandirman. Yoki yo'q. Qoch, qo'yar uni bo'lmasam. Yo'q. Qo'yib yuborishmaydi bo'lmasam. Nima qilishyapti ekan? Bezmi yo'q. Bitta bo'lsa ham bezmi yo'q qolgan bo'lsa kerak-ku. Ha, mana bezmi yo'qolibdi. Voh, sen do'stlaring bormi? Nahotki sen do'sting bo'lsa? U qayerda yashaydi? Shu yerdami? Ikki tomchiday o'xshar ekansizlar. Hop, hop. Unda mana uni o'ldirasizlar. Menga aqllisi kerak. 300 kilogrammlisi emas. Mening yoshim 55 ta. Qariya, bo'y va bezmiya. Hop. Yana orangizda aqllilar bormi? Kim? U yaxshi, sen ishga kirasan. Bo'lmasam do'stlaringni ham seni ham o'ldiraman. Iltimos, meni o'ldirma. U seni ko'ra oladi, lekin eshita olmaydi. O, tanishlarimdan xursandman. U, ma, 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 ma. Sen o'zingni razmering bor ekan. Ma. Grox, mening ko'rinishim yomonmi? Hey Grok, mening ko'rinishim yomonmi? I, sen, i. Bo'ldi, men charchadim. Men senga 2 soat tushuntirish kerak. Nima? Sen sen la'nat sen la'nati bu dunyoda hech nimaga erisha olmaysan. Yo'q, men unday demadim. Qani tush bostir. O, rahmat senga. Chunki sen sensan. Bizga nimadir kerak. O, yaxshi, yaxshi, yaxshi. O, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Men borma dedim. Xo'p, unda ibn nahvoy degan so'zni qo'shsa bo'ladi. Orqaga qaytamiz. Menda yomon xabar bor. Yordam beringlar, meni urishyapti. Bu zo'r-ku. Kimdir agar ularni o'ldirish uchun kimdir o'zini qurbon qilish kerak. Bitta o'yin o'ynaymiz. Oshni men afsusdaman. Axir u eshitmaydi-ku. Hop. To'g'rimiz. Ketdi. Yehe. Tirik qoldimi? Yo'q. Tirik qoldi. Jamoa, bu mening eng yaxshi ko'rgan do'stim edi. U o'zini o'zi uchun o'zini qurbon qildi. Sen qayerdan oldi? Ma, o'zi mana ko'rdi. Sen ustimdan kulyapsanmi? Mayli, senga juda ham kattasini beribman, ma. Bu ustimdan kulyapsanmi? Buni yoshlar ham yeyolmayman. Ustimdan kulyapsan. Agar buni ham yeyolmasa, senga buni nima berishdi? Sen meni ustimdan kulyapsanmi? Hop, birinchisi ana Ender marvarid va ana Blizzard kerak. Yana bitta ber. Sen ustimdan kulyapsanmi? Senchi? Ma. Mana. Bu yoqqa berlaring. Sandan boshqa, sanda blokdan boshqa hech nima yo'qmi? To'xta. Qaranglar, Dreamni olib keldim. Axir u Dream deb o'ylayman. Do'stlar, meni tanimadinglarmi? Bu mening og'irligim sabablimi? Yo'q, unday emas. U o'ldi. Men tirikman. Uning yuragi qisildi. Agar bunday qilsak, aniq yetadi. Endi endi bo'ldi. Endi oxirgisi. Endi uxlayman. Men charchadim. Yo'q, bo'lmasam do'stingni oldiga kel. Bo'lmasam qayerda uxlay? Mana yerda uxla. Bu yerda umuman ham uxlash mumkin emas ekan, mayli. Qani? Qani? Nima qilishni bilaman. Mana, ma, o, hop, o. Yaxshi, buni ko'ramiz endi. Hop, hop, yaxshi. Bermiga tayyormasa, bitta yetishmayapti. Men qayerdan topishni bilaman. Ana endi ketdik. Salom Crocs. Nima? No, yo'q. Hop. Men sening o'g'lingni qutqarib, xolam o'g'lingni olib kel. Yo'q. Uning orqasida ana o'tiribdi. Bilmadim. Ular hattoki Ender Dragonni ham o'ldirishga qo'yishmayapti. Yo'q, qoch. Bitta Bitta yarimta jonim bor. Ye. Ye, ular jital otishyapti. Yo'q, he. Ular temirchi ham bo'lishar ekan. Ular ruhiy ham bo'lishar ekan. Mana ular тупой ham bo'lishar ekan. Bu kim? Bezmiya? Sen bunday katta bo'lakni yeyolmaysan. Unday qilma, unday qilma dedim. Men uchun yaxshilik qilganing uchun, men uchun yaxshilik qilganingni umuman unutma. Thank you. Qoch. O yaxshi. Dadajon, siz meni tanladingiz. Yo'q, menga kelma. Kelma dedim. Men seni g'orga tashlagandim. Men xavfsiz bo'lishim uchunmi? Keyin bitta vaqtimga bir padaringga la'nat. Men oldimga kelma degandim. Mayli, yuzimni qo'yish bo'yicha anavi qilaman.